Assalomu alaykum aziz onaxonlar, opa singillar, maslahat o'z ko'rsatuvining aziz muxlislari. Men bugun sizlarga ayrim ginekologik kasalliklarning belgilarisiz kechadigan turlari haqida qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Ginekologik kasalliklarning asoratlari 90% onkologik kasalliklarga olib keladi. Maqsad shuki, onkologik kasalliklar o'zi ilk davrida belgisiz kechadi. Shuni hisobga olib, aziz ayollar o'z sog'liqlariga e'tiborli bo'lib, vrach ko'rigiga vaqtida kelsalar, barcha asoratlarga chek qo'yilgan bo'lardi va maqsadga muvofiq bo'lardi. Ayol organizmi juda ham ta'sirli va nozikdir. Shunga qaramasdan ba'zi ayollarimiz kasalliklarni o'tkazib, vrach qabuliga keladilar. Bu esa og'ir asoratlarga olib keladi. Davolanish jarayonini juda ham qiyinlashtiradi. Lekin ayrim ginekologik kasalliklar bor, ularning o'zi belgisiz kechadi. Bulardan masalan bachadon bo'yni eroziyasi. Ayrim ginekologik kasalliklar borki, ular belgisiz kechadi. Bu kasallik jarayoniga aniq tashxis qo'yishni qiyinlashtiradi. Masalan bachadon bo'yni eroziyasi. Bu kasallik turli yoshdagi ayollarda kechadi. Belgisiz kechadi. Og'riqlarsiz, shikoyatlarsiz bo'ladi. Lekin bu saraton oldi kasalliklar turkumiga kiradi. Bu kasallikni hozirda zamonaviy kolposkopiya orqali va ba'zi bir zamonaviy tekshiruvlar orqali vaqtida aniqlab, asoratlarga chek qo'yilmoqda. Masalan, kolposkopiya metodida 50 marta kattalashtirib ko'rsatilganda to'qimalardagi o'zgarishlarni bemalol ko'rish mumkin. Masalan, bachadon bo'yni eroziyasi kolposkopiya metodi orqali 50 marta kattalashtirib ko'rsatiladi va to'qimalardagi har xil o'zgarishlarni bemalol ko'rish mumkin. Bachadon bo'yni eroziyasi oddiygina kasallik bo'lib, bu belgilarsiz kechadi. Lekin hozirda zamonaviy kolposkopiya metodlari orqali ko'rganimizda har bitta to'qimani 50 martalab kattalashtirilgan kattalashtirilib ko'riladi va to'qimalardagi mana patologik o'zgarishlarni ko'rish mumkin. Aslida bachadon bo'yni eroziyasida hech qanday o'zgarishlar ko'rilmaydi. Aslida bachadon bo'yni och pushti rangda bo'lib, ularda ortiqcha o'zgarishlar kuzatilmaydi. Ustki qavati silliq bo'ladi va bo'yalganda mana bir xil rangda bo'yaladi. Surtma, PCR, biopsiya metodlarimiz bor. Bu metodlar orqali hujayra darajasidagi o'zgarishlarni aniqlash mumkin. İkinci kasalligimiz bachadon miyomasi bo'lib, bu bachadonning mushak qatlamidagi o'smasi hisoblanadi. U yaxshi sifatli o'sma bo'lgani bilan asoratlari og'ir kechadi. Joyiga qarab, katta kichikligiga qarab simptomatikasi o'zgarib boradi. Bu ham turli yoshdagi ayollarda uchraydi. Agar o'z vaqtida davolansa, asoratlari bo'lmaydi. Kasallik ijobiy kechadi. Keyin kasalligimiz tuxumdonlar kistasi yoki o'smasi. Bu ham ilk davrida simptomsiz kechadi. Og'riqlar bo'lmaydi. Faqatgina ultrazvuk tekshiruvlari orqali, bemalol tekshiruvlar orqali aniqlaymiz. O'z vaqtida tekshiruvlardan o'tilsa, asoratlarga yo'l qo'yilmaydi. Keyingi kasalligimiz endometrioz kasalligi. Endometrioz kasalligi bu bachadon ichki qavatining ektopiyasi, ya'ni boshqa joyda joylashishidir. Bu kasallik ilk davrida ham belgisiz kechadi. Sekin-sekin asoratlari paydo bo'lgandan keyin ayollar vrach qabuliga kela boshlaydilar. Lekin bu davolanish jarayonini uzaytirishga olib keladi va oxirgi oqibatda saraton kasalliklariga ham olib kelishi mumkin. Keyingi kasalligimiz ko'krak bezi fibroadenomasi. Ko'krak bezi fibroadenomasi asosan ultrazvuk tekshiruvlarida aniqlanadi. Bu kasallik 20 yoshdan 50 yoshgacha ayollarda kechadi, ya'ni reproduktiv vaqtda. Bu kasallik umuman og'riqlarsiz, belgilarsiz kechgani uchun ayollar bu kasallikni o'tkazib vrach qabuliga keladilar. Lekin bu ham saraton oldi kasalliklarga kiradi. Yana bir kasalligimiz tuxumdonlar yetishmovchiligi kasalligi. Tuxumdonlar yetishmovchiligi kasalligi asosan gormonal o'zgarishlar natijasida yuz bergan bo'lib, buning sabablari juda ham ko'p. Bu haqida juda ham ko'p gapirish mumkin.
Çünkü bu linear sistemas bilan bog'liq hoqda boshqariladi. Shuning uchun o'z vaqtida tekshiruvlarga kelingan ayollar o'z sog'lig'ini to'g'risida ma'lumotga ega bo'ladi. Bu ta'kidlab o'tgan hamma kasalliklarning sabablari juda ham ko'p. Har xil mikroorganizmlar ta'sirida paydo bo'lishi mumkin. Masalan, xlamidiya, mikoplazma, trixomoniz, gonoreya infeksiyalari o'z ta'sirini ko'rsatadi. Infeksiyalar organizmga qalb artish jinsiy hayot orqali yoki immun sistemasining zaifligi orqali yoki yoshlikda kechgan infeksion kasalliklarning asorati orqali bo'lishi mumkin. Yana sabablardan biri nasldan naslga o'tadi. Bu ham asosiy sabablarga kiradi. Mushakning har xil joylarga joylashganiga qarab turib simptomatikasi o'zgaradi. Mana masalan, bo'ynida joylashsa boshqacha belgilar bilan bo'ladi. Tana qismida joylashsa qon ketish bilan kechadi. Yon tarafida joylashsa qo'shni organlarga o'z ta'sirini o'tkazib, qo'shni organlar funksiyasini buzilishiga olib keladi. Bu umuman gormonal o'zgarishdan bo'ladi, infeksiyalardan bo'ladi asosan. Faqatgina o'sha qo'shni organlarning funksiyasini o'zgartirgandagina bularda belgilar paydo bo'ladi. Masalan, tez-tez sigiz qistab qoladi yoki siydi ushlamay qoladi yoki ichki kemay qoladi. Mashinaqa bo'lgani uchun bu nima Macedon miomasini belgisiz kasalliklar gruppasiga kirgizamiz. Bachadon kistasi ham xuddi shunda. Kichkina bo'lganda hech kim uni aniqlab ola olmaydi. Hattoki uzidi tekshiruvlari ham juda ham qiyin topiladi bu kistani. Lekin bu ham kelib chiqish sababi juda ham ko'p. Har xil mikroorganizmlar ta'sirida, organizmda gormonlar o'zgarish ta'sirida paydo bo'ladi. Yoki immun sistemasini tushib ketishida. Yonidagisi polikistoz. Bu ham xuddi shunga o'xshagan kasallik bo'lib, bitta katta kistamasdi, juda ham kistalar ko'p o'sgan. O'sganda bunda gormonal o'zgarish deb paydo bo'ladi. Bularni ko'pida masalan folikulalar yetishmaydi, gormonal sentralning anaqa bosh miyadan gormonlar kelishi buziladi. Shunda oxir oqibatda bepushtlikka olib keladi. Masalan, miyoma ichida o'ssa kirg'izmaydi anaqani. Bola tushib ketaveradi. Bu yerda folikulalar yetishmaydi, bu yerda ham folikulalar yetishmaydi, shamollash bo'ladi. Haligi tuxum kletkalar bu yoqqa kiradi, bu yerda boshqa katta kista o'sadi. No, bu ham gormonal o'zgarishga olib keladi. Polip endometri polipiya ham bor. Bu ham bola tushishiga ko'p olib keladi. Bu nima degani? Bu ichki qavatidagi o'smani hosil bo'lishi. Bu ko'pincha qon ketish bilan boshlanadi. Buning asosiy sabablari gormonal buzilish, ya'ni abortlardan keyingi holatda ko'p uchraydi. Abortdan keyingi holatlarda organizmni gormonal risk o'zgarishidan keyin infeksiyaga moyilligi kuchayib qoladi. Saratonga o'tmaydi. Onkologik kasal bo'lmaydi polip endometri. Yaxshi davolansa so'ralib ketadi. Davolamasa bu qon beraveradi, qon ketaveradi. Uni olib tashlash kerak. Polip olib udalini olib tashab, buni keyin gistologik ko'rsatuvlarda tekshiriladi. Vaqtida kelish kerak. Luboy ayol sog'mi, bemormi vaqtida yilda 2 marta kelish kerak. Bu bilan o'z aytaman, o'zini organizm sog'lig'i qaysi darajadaligiga ma'lumotga ega bo'ladi. Ma'lumotga ega odam vaqti-vaqtida ko'rsatadi, vaqti-vaqtida davolanadi. O'ziga qiyinchilik tug'dirmaydi. Agarda ayollarimiz o'z sog'liqlariga e'tiborli bo'lib, o'z vaqtida vrach ko'rigiga kelib, ko'rinsalar, o'zlarining sog'liqlari haqida to'liq ma'lumotga ega bo'ladilar va asoratlarga chek qo'yadilar yoki davolanish jarayoniga yengillik kiritadilar. Ayol organizmi nozik va ta'sirchan bo'ladi. Lekin o'zbek ayollarimiz o'z sog'liqlariga befarq bo'libmi? Uydagilar oldida andisha qilibmi? Yo xijolat bo'libmi? Vrach ko'rigiga o'z vaqtida kelmaydilar. Bu bilan o'z kasalliklarini vaqtidan o'tkazib yuboradilar va og'ir asoratlarga olib keladi. Og'ir asoratlar esa onkologik kasalliklar kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Aziz va muhtaram onaxonlar, o'z
sağlığınız doğrusunda kaygırın. Vaxtı da vrach körgüge gelin. Bu bilen siz o sağlığınız doğrusundaki malumat kege bolasız. Ve barcha soratlardan o izni himoya qilasız. Sizlerge mustahkam sağlık, güzellik diler. Görüşkünce hayır deb qolaman. Qanaqa qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, maslahat us ko'rsatuvga yozing, javoblaringizni olasiz. Rahmat, xayr.